Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'rib turganingizdek, yangi partiyadagi gusenitsa apparatlarimiz keldi. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Hozir birma-bir to'liq ma'lumotini beraman akalar. Bu safar kelgani 9 ot kuchligi bo'lyapti akalar. Reduktori, katta reduktorlardan keyin eng ko'p so'raladigan ukam sepini razmeri necha deganlar uchun mana ko'ringlar akalar. 16 santimetr bu degani bir dona agat ichiga tushadi. Ot kuchi buniki 9 talik komplektda agat oladigani i mana bunaqa universal plugi bor. Videoni boshlashdan oldin bitta likni bosing, bitta ishlashini yer ichida ko'rib olamiz. Keyin to'liq ma'lumotlarni yana qaytadan davom etamiz. Mana akalar, hozir ko'rdilaring, 70 agatni ichiga ekilgan kartoshkani ichini kultivatsiya qilayotganini ko'rdilaring. Sizlar ham shunaqa kultivatsiya qilish uchun, agatlarini olish uchun, ichlarini chizillash uchun qattiqroq joyda ham juda ham zo'r effekt beradi. Hozir ko'rganlaring yumshoqroq kartoshkani ichida edi. Agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, beta like bosib, ukam qattiqroq yerni ham ishlatib ko'rsatgan desalaring, qo'ldan kelgancha qattiqroq yerda ham olib ishlatib ko'rsatamiz. Effekti juda ham zo'r. Aytib o'tganimda, bir dona agatni ichini kultivatsiya qilib ariq olish uchun juda ham zo'r texnika. Ko'rib turganingizda kartoshka baland bo'lishiga qaramasdan ekinga umuman ziyon yetkazmasdan bitta agat ichida ketyapti. Kultivatsiya uchun olaman degan akalarimiz bo'lsa ham aytib o'tyapman. Bir kunda 1 gektar, 1.5 gektargacha joyda bemalol kultivatsiya qilish xususiyatiga ega. Chunki akalar prostatak bir kishi yetalab ketyapti, xolos. Xo'p, endi to'liq ma'lumotlari bu partiyamiz boshida aytib o'tganimdek 177F motorlik 9 ot kuchlik oldingilarimizga qaraganda reduktori anchalar katta reduktorlardan qo'yilgan sifatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas ko'rishinglar mumkin skorslari ham har doimgidek oldiga 2ta orqaga 1tadan skorslari bilan jihozlangan xo'p yoqilg'i turi benzin soatiga 0.5 litr 600 gram bu degani gektariga 5ta 6ta benzin bilan bemalol 1 gektar joyda kultivatsiya qilsa bo'laveradigan joyi xo'p yurishlari zavodni orqali yarimta torqida akalar zavod oladi. Keyin vozdig'i maslenni 50-60 gram moy quyib qo'ysa, sizga uzoqroq umr xizmat qiladi. Keyin ancha-muncha metabloidi hamda gusenitsalarda yo'q, mana bunaqa qo'shimcha divaynoy filtrlari bilan jihozlangan. Bakti ichida bitta filtri bor, undan tashqarida yana bitta filtri bor. Ikkitali himoya filtrlarining jihozlangan kitob karburatorga ancha-muncha musorlar o'tib ketmaydi. Sizlarga karburator uzoqroq umr xizmat qiladi. Xo'p, skorslari juda ham oddiy. Oldiga 2ta, orqaga 1ta zatni xotlari bor. Ko'pchilik buni zatniga yurmasagan deyapti. Akalar, undan muammo yo'q. Oldiga ham, orqaga ham yurib beradi. Prostatak skorsga urib, gazni bossangiz, harakatlanaveradi. Gazni qo'yib yuborsangiz, avtomatik xalos toy bo'ladi. Buna bo'layotgan sababi harakati cherez remi orqali bo'lyapti. Ikki qator cherez remi orqali harakat olyapti. Motordan chiqqan valga splena o'rnatilgan. Bu yashilni ichida splenasi bor ekanlar. Metabloidi gazini qo'shganlarinda bu splena kengayib, uni toraytirib, aylantirib beradi. Gazni tashaganlarinda va qaytadi o'ziga. Gazni bossalar yana kengayib, yana aylantirib, shikibda aylantirib beradi. Buni ishlash prinsipi xuddi shunday. Xo'p, tagidagi reduktorlarni ham boshda aytib o'tdim, juda ham zo'r reduktorlardan qo'yilgan. Xo'p, kesalaring bularni shu yerda moy poylarini qo'yib, hamma yo'llarini chop chiqilib, qo'llaringga topshiramiz. Bir qator o'zlaringni minib, ishlatib, tekshirib, xarid qilib olishinglar mumkin. Xo'p, komplektda boshda aytib o'tganimdek, mana bunaqa agat oladigani, agat oladiganini xohlaganlar kattaroq agat oladigan desalaring, kattaroqiga muammosi yo'q, alishtirib qiberilaveradi. Hozir ko'pchiliklar olib turib, bunga o'zi orqa tomoniga baquvvatroq chizillar yasab olishyapti, kattaroq temirlarni. Chunki o'zini temirlari ko'rishinglar mumkin jinday. Baribir rostini aytish kerak, jinday. Hozir o'zini temirlari yupqaroq, biz yerlarga yupqalik qilyapti. O'zinglar qalinroq temirlardan yasab olsalaring, sizlarga juda ham zo'r effekt beradi. Lekin puliga vasi gap bo'lishi mumkin emas. Puliga o'zi juda ham sifatli va zo'r qilib ishlangan. Keyin bitta bu agatni ichida gusenitsa ketsa, ikkinchi agatni ichini
oxlasalaring ochariq ketsalaring ham bo'ladi. Chunki bu yonga mana bunaqa bo'lib shunda o'zgaradi. Akalar keyingi qatordichini ham bemalol agatini olib ketsa xususiyatiga ega. Xo'p, xohlaganlarga bu tomonga o'zgaradi, xohlaganlarga bu tomonga o'zgaradi. Ko'rishinglar mumkin, sifatlariga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, buni tikalab qo'yamiz. Xo'p, bu tomonga olish uchun yana shu tomonga qaytarsalaring o'zgaraveradi. Keyin ko'pchilik ham og'darilib ketadi, boshqa bo'ladi deyapti-ku. Hozir ishlashini ham ko'rdilaring. Yana aytib o'tganimdek, ishlashlarini ko'proq ko'rmoqchi bo'lsalaring, qattiqroq yerdami, qanaqa yerda sinashimizni pastda kommentariyada yozib ketinglar. Keyin biz ham qo'llangancha o'sha sizlar aytganini qattiqroq yoki yumshoqroq yerga olib borib, yana bir qator sinab beramiz. Soni cheklanmagan miqdorda bor. Narxi $750. Komplektda ochari bor, pulligi bor. Ikki xil nazatka bilan $750 beriladi. Xo'p, yangi partiyalari kelgan, mana yana yig'ilyapti. Xo'p, bu ko'pga olaman deganlarga yashil holda ham bor, undan ham umuman muammosi yo'q. Xo'p, spejatga so'raganlarga spejatkalarimiz kelgan. Hozir buni ham yig'ilish jarayoni kimning qiziq bo'lsa, bitta-bitta like bosib tursalaring, hozir buni ham to'liq videosini yuklaymiz. Do'konimizda boshqa turdagi 9, 15, 7 va har xil turdagi mototrollarni 100% topishinglar mumkin. Kam bizga yashil holda ham ko'proq traktor kerak deganlar uchun bitta skladimizni ham olib kirib ko'rsatamiz. Skladda sizlar so'raganda boshqa turdagi hamma traktorlardan ham 100% bor. Yashil holda olaman deganlarga yashil holda mutlaqo muammosi yo'q. Ichkariga kiradigan bo'lsa ham xuddi shu Avangard, TX, asl hamma mototrollarimizdan yashil holda ham topishinglar mumkin. Pluglarda ham akalar soni cheklanmagan. Oddiy mototrollarga ham bu pluglarimiz tushadi. Bemalol olib foydalanishingiz mumkin. Sizlar kelganingizcha mana mana shunday qilib ustakalarimiz botta yig'ib tayyor qilib qo'yadi. Kesalarni shuni olib chiqib yurg'izib, terib berilaveradi. Mototroll uchun persep so'raganlarga perseplarimizdan ham muammo yo'q. Soni cheklanmagan miqdorda bor. 7, 15, 9, 6 kishilik mototrollar uchun katta partiyadagi perseplarimiz ham tayyor bo'lgan. Xullas, bitta-bitta like bosib, bittadan podpiskani bosib qo'ying. Kelganingizda narxini maksimal darajada tushirib, arzon qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Agro servis xalq xizmatida.